Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Mana bugun 11 mart haftaning dushanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida Nuriddin ukamizning xonadoniga keldik. Bu yerda sotiladigan yosh buqachalar, unajillar, unaqa kattaroq unajillar bor, bundan katta unajillar ham bor, sigirlar. Sigirlar bor, ena bolasi bor, bo'g'oz bor, xudohola samol, serap. Assalomu alaykum. Omonmisiz, sog'lasiz? Keldingizmi? Nuriddin. Bugun variant serap. Telefon qilsa, aytganlaridan topib beradi. Akalar layklar bosmaymiz, layk degin. Mana. Qorishib savdolashib olaverasiz. Narxlar muhim emas. Har safar aytiladi, narx baribir savdolashadigan qilib aytiladi. Bugun tortishmaydigan qilib aytaman, yengil qilib Rahmatjon aka. Bugun shunday aytaman, narxni menga olib kelib dushiragan qilib aytaman bugun. Gap yo'q. Qani, yosh qanaqa uqachani? Bu ikkovniki 4 oylik, 5 oylik atrofida Rahmatjon. Aha. Bo'yini o'lchab qo'yamiz mana shu ikkovini. Haqiqiy. 1 o'tga kirib qolgan jonivorlar. 1 metr ekan. Bo'ldi, 1 metr. 5 oylik deyik, ha? 5 oylik yonib berdi. Pullari nech puldan? Tortishmaydigan qilib aytavering. 2 oyga 56 dan 1 joyga bo'lsa beraman. 5 million 600 dan. Agar mabodo monosini o'zini olishamiz, chacha qimmatlaydi. Qancha? 58 ga beraman. 58. Bunisini o'tib beraman. Qanchaga? 54 ga beraman bunisini. 54 ga 58. Jupiga 56. 56 dan. Yengil. Bunisi kattaroq. Bunisi bir 6 oylik atrofida. Bir bo'lakcha narsa mana shu. Aya quluzim, buqacha ekan bu. Ha, bu ya buqacha. Ha, shu 3 ga 2 ta buqacha bor. Mana aytdim. Unajillarni unaj aytib ketamiz. 1 u 4 yoni berida chiqib oladigan buqachamiz 6 oylik deyapti. Narxi nechi bor? Qo'llar uzun. 7 million so'm bersa, ubor beraman ularga, xudo xolasa. 7 million. Dastavkalar vodiy bo'ylab bitta bo'lsa ham, barakadan keyin nechi pulga savdo qilib tortishib olasiz, barakadan keyin yo'l kirasi ichida bo'ladi. Ichida bo'ladi. Toshkentga 2 ta bo'lsa ham chiqarib beraveraman. Toshkentga akalar ko'rayotgan bo'lsa, 2 ta olsangiz, ketdi ekan. Unajillar, 1 2 3 4 ta sen unajin. Mana shu bo'yi 1 metr yoni beridagi unajin. Shu 5 oylik bu ta, 4 oy 5 oylik atrofida bunisi. Narxi nechi pul? Bunga 38 bersa beraman. 3 million 800 ming so'm. 800. Narxlar bugun juda bugun arzon bo'lib ketyapti. Yengil bo'lyapti. Mana shu 3 joyni bir joyga olishsin. Sigir qilaman deganlarga ham bo'laveradi. Mana ularni bo'yi 1.5 atrofida chiqib qoladi. Sal balandroq ham bor ekan mana shular. Oq yilnik. O'zi qoravgan. 1.5 mi? Yo'q. Balandmikan? 1.8 qarab ketyapti. 1.8. 1.5 ga olsin. Ha, bugun mollarni metriga emas, sifatiga tortishamiz. Sifat yaxshi bugun. Sifat yaxshi. Qani, nechi puldan? Uchalasi narxi bir xilmi? Uchovga bo'lsa qimmatroq o'zini olamiz deysizlar. Uchovga Rahmatjon aka 4 million 900 mingdan berishaveradi. 4 million 900 mingdan. 900 dan. Ha, shu uchtasini bir joyga bo'lsa, endi videoni vaqt ko'payib ketmasin deb tez-tez olyapmiz. Buni to'g'ri tushunib. Alohida yoqqaniga telefon qilsangiz, yechib, aylantirib ko'rsatib. Alohida video qilib Telegramda 4 million 900 so'mdan bir joyga uchovni. 900 dan. Kattasi nechi pul? Buni 52 ga beraman o'zim. 5 million 200. Ha. Mana edi, yaxshi buqachalarim bor. Mana. Bir joyga boqadi ekan. Sutemdi. Sutemdi buqachalar. 1.5 oylik bo'lsa kerak-a shular. Monosi 3 oylik, monosi 2 oylik. Lekin rosa bir joyga boqadi ekan ikkovi. Shvetlar. Hop, nechi pul aytamiz? Buqacha ikkalasi. Ikkovi ham buqacha. Rahmatjon aka, Bulod aka monosiga 5.5. Monosiga 6 bersa o'tib beraman ozgina. 6 million? Ya 5.5 million, ha. Sal kelishtiringchi. Kichkina buqacha shuncha qimmatmi demas? Kichkina buqa o'zingiz molni ko'rib turibsiz. Lekin sifat bor-da. Sifat yaxshi. Bu ikkovi ham bir joydan chiqqan, anaqasi yo'q. Xudo xolasa boqsa mazza qilasan, ha, firmamiki. Ular qara ekanlar, o'shlar ham вообще tekis. Bos oq quloq. Oq turishiqda. Bunisi ham yomon emas. Rahmatjon aka. Ha, 100 ming so'mga tashab beraman, bo'ldi, olishaveradi, xudo xolasa. Obunachilar mazza qilsa bo'ldi. 54 ga 59 bo'ldi, ketaveradi. Ketdi. Ularchi. Ular yashirib qo'yilganlarda gibridlar, bu ikkita chorni pestrasi. Ikkita chorni pestra. Ikkita gibrid. Sigir qilishga tavsiya qilinadigan ekan. Oq yelan. Qani?
Bu ikki o'rin bo'yi 1.2 dan chiqdi o'lcharim bular. Necha? 1.2 dan. 1.2 dan, aha. Yomoshlardan ham ko'rsatayinchi. Ha, yechib ko'rsataymi? Yo'q, shart emas, men ko'rsataman. Mana. O'zi mol ko'rinib turibdi. Stakan chiqdi yo'qda. Hop. Narxi necha pul ikkalasiga? Ikkiga Rahmatjon aka 5.5 dan berishadi bir joyga bo'lsa. Narxlar o'zgarmaydi? O'zgaradi. Buni sutcha tusharmiz, ko'tarib. Bu qancha? Buni degani. 100 000 bu tushadi, bu 100 000 ko'tariladi. 56 ga 50. Ha. Buni ikkovi bor. Mana qarang, yelinlar, mol jonivarlar. Hozirdan ha? Yaxshi. Hamma oq yelinlar ekan. Ikkovi ham oq yelin. Qani, necha puldan aytamiz? Bular Qarahmatjon aka 52 dan berishadi. 5 000 200 dan. 200 000 so'm. Bular narxi bir xil. Telefon qilsa kelishaveramiz ularga, bitta-bitta olishadigan bo'lsa. Ikkalasining narxi o'zgarmaydi. O'zgarmaydi. Bunda 7 oylik bormi bular? Bular yo'q, bular 5 oylik, bular 4 oylik. 2 oy 4 oylik, bular 5 oylik. Ular chetcha kattaroq, ular 1.5 ga qarab yurib qolgan. Bunisi. Ya, u sotilgan. Sotilgan. Bo'chi. Bu bo'g'oz Rahmatjon aka. Bo'g'oz. Qanaqa, nechinchi qorin? Shu birinchi qorin 4-inchisini yangi chiqaryapti. Chiqardi o'zi. Shuni ko'rib qo'yamiz-da. Shuni dumini qotirib bo'ldi. Omad tutamlari ham juda. Birinchisiga o'rin. Birinchi qoran. Yo'q, yo'q. Ana aylantirish yo'q. Hali tumagan bu? Yo'q, tumagan. Oching shuni. Hop, 4-ta. 4-ta ekan. Bo'chi bo'yi 1.15. Sal tepara holatida. Mana necha pul aytamiz? Buni rahmat. Necha oylik bu? 8 oylik. 8 oylik. O'zi yelim qo'zg'alniqa qilib oldim. Sigir yengil variantda. Necha pul? Bularga menga 7.5 berishadi. Ozgina kami bor. O'tib beraman 7.5. 7 million 500ga mana sigir olsangiz ham bo'ladi. Nega unajinlar qimmat deganlarga endi unajinning kelajagi bor. Kelajagi. Shu tarafi bozorda ham ko'rib yurganlar biladi. Mana arzonidan sigir so'raganlar. Unajin to'g'riroq. Lekin molni bellari ham vapshe baqvat ekan. Endi avvalasi qarab yaxshi yedirib parvarish qilsa sutni bersa kerak. Hech yo'q 6 litr sut beradi. Shunaqa 5-6 litr bitta ro'zg'arda. Shunaqa so'radi. 6 litr. Yeb tursa ko'p ham beradi ekan. Tepada mana bu yerda soni nechta ekan? Bu yerda 9 ta xunajim bor, bitta ena bola bor. 10 ta. 11 ta. 11 ta. Ena bola ham bolasini hisobga olmayapmiz-da. Ular yoshi kattaroq. Ha, ular yemga tashlaydiganlar. O'zi badani ham ha, bular yem yeb turgan o'zi. Bundan ham semizlar bor. Videoni oxirigacha ko'rishsa, 5 oydan yem yeb turgan kuragi borlari bor. Qurbonlarga boqamiz deysiz. Necha pul aytaman buni? Ha, shu 3-tasini ko'rsatsak, 3-tasini bitta qilib aytib qolamiz, Rahmatjon aka. 1.10. Buncha. 1.10 emas, 1.13 dan chiqdi mana shular. 1.10 ga olaversin. 1.13 dan ha chiqdi. 1.13 dan chiqdi. Hozir o'lchabdi. Men o'zimga aytdim, o'lchab qo'y dedim. O'lchab qo'ydi mana. 1.13 dan chiqdi mana shu 3-tasi. 3-tasini Rahmatjon aka 8 oylik hisobida qilib olavering. Ha, 8 minus yoshini aytib ketyapti. Biz uni aniq yoshini bilmaymiz. Shunaqa holatda. Necha pul aytamiz? Rahmatjon aka 6 million bo'lsa, biz 1 yilga bor-baraka qilamiz. Ikkalasi? Uchalasiga 6 million. 6 million bor-baraka. O'zgaradigan razmisasi bor. Bitta ko'tariladi. Mana qora ya. Necha pul qoramiz? O'zini 62. 6 million 200. Ha. Nega qora qimmat deganlarga? Qora jentra katta bolalar mashinasi bor, katta bolalar maladan tabiiy. Ha, keldi. Qorasi kuchli bo'ladi-sizda. Hop. Ha, o'zini aytib qolamiz. Bunisi 5. 1.5 chiqdi buniki. O'lchamni. Ha. Qani? Nech pul aytamiz? Yengil aytaveringa. Aha. 5.5 demayman, 5 millionga bor-bor. 5 million. Ha? Bugun narxlar yo'lida ketyapti. Xohlasa yana savdo qilib tortishib olaverasiz. Ash 4-tasini bitta. Akalar, layklar bostiramiz, layk teking. Xudo xolasa yengil bo'lar bugun. 4-talasiga bitta narxa. O'zgaradigan bo'lsa darrov tafovutini aytib bering. Ha, mollar ko'rsatavering. Ha, yuzlardan ham yaqin ko'rsatib qo'yik. Mollar. Ash 4-tasini. Ammo yem yemagan. Shunaqa bo'lar. Yem yemagan holatdagi, ha. Mana shu 4-talasi aroqroq. Boyagidan sal eti bor edi. Ha, nech pulni aytamiz? Biri necha chiqdi bular? Bular biri undan ustida chiqdi. Mana shu ikkitasi, mana biri 14 ekku, biri 14 dan. Biri 10 at balanda emas, biri 10 dan. Shunaqa. Biri 10 ga beraveraman Rahmatjon aka, bugun metrga talashmayman.
Ramazan'ın birinci günü ben Xudo xolasa metrga talashmaymiz. Xalqimizni Ramazan oyi bilan tabriklab qo'yamiz. Ertalab chiqargan videoda ham tabriklovdik. Endi har doim tabriklab ketamiz. Like'lar bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yaverasiz. Saxovat oyi dedi-yu, saxovat oyi. Rahmatjon aka. Qani? Tuttasiga aka bo'ladigan qilib aytaman. 5 million 100 ming so'mdan bo'ldi. Bir joyga bo'ldi, bor-boraga. 5 million. O'zgarishgan razinsasi yo'qmi? Ashib kattasi chetga o'zgaradi. Ustiga 100 ming qo'shiladi. 100 ming, 200 ming qo'shiladi. Manolari narxida ketaveradi. 5 million 100 mingdan ketaveradi 3tasi. 5 million. O'zi o'zini olsa 100 ming qo'shiladi. 100 ming 200 ming qo'shmang. Qo'shmang. Ketdi. Ketaveradi. Onasi nima? Kurakchi bormi? Onasi kuragi bor. 2 dona kuragi bor. Uvalliqqa boqamiz. Bo'yi nechi chiqdimi? Buni bo'yi 18 chiqdi Rahmatjon aka. Uram tug'maganmi? Yo'q, xunajin. Tug'magani? Orqalarini ham ko'ring, yaxshi eldim. Kurakchi bor. Kurakchi borda qurbonlikka boqsa bo'laveradi. Xudo xolasa yetiladi qurbonlikqa mashhurlar. Rahmatjon aka bunga 6.5 berishari bor bor aka. 6 million 500. O'tib beraman mayli, ozroq telefon qilasizlar. Xolasa o'tib beraman. Bu 18. Bu 18 chiqdi, mana shunday. Bu 18 chiqdi. Menga qarat qo'yasmi to'g'ri? Yo'q, bu 17. Bu 15 ga beraman. Ikkita balet ekan bu 15 ta, 180 ta. Bu 15 ga olish bo'lsa. Sigirimiz. Sigir yaxshi. 6 ta usti. 6 litr ustiga. Ertalab sog'ilgan variantidan. Qani, bola xunajin. Bola xunajin. Nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi bu Rahmatjon aka. Shuni bitta ochib ko'ramiz hozir. To'xtab turing, o'tib oling. Ko'rib qo'yaring o'g'li. Nechta ekan? 8-sini yangi chiqaribdi. Ozni ochyapman. Galareya yaxshi mol. Semizda shunga och qizmayapti, dadam. Nech pul aytamiz buni? Bunga 13 million berishlari bor-bor ekan, Rahmatjon aka. 13. Sal kelishtirsa bo'ladi. Telefon qilsang kelishamiz, Rahmatjon aka. 13 million. Kinasin. Lekin badani semiz ha mol. Jiri bor ekanda. Yanvarda. 30 balandroq, 30. 6 litr suti bor. Endi hamma narsa qarovga, yeyishiga, oxiriga qarab beraveradi. Oxiriga qarab. 13 million savdolashiladi. 13 million ham o'tib beraman. Novoshalar qaytdi. Novoshalar ko'rsatdi. Endi xunajinlar va semizroq. Pastda. Ha, pastda. Mana akalar, semiz xunajin so'raganlarga, xunajin. Hammasi 5 oydan yemini yeb turgan, kuragi bor. Mana shu 6 tasini ko'rsatamiz Rahmatjon aka. Hammasi kuragi bormi? Hammasini kuragi, 2 tasiniki yo'q. Qaysir 2 tasiniki. Mana 2. Bitta mana shu qoraniki yo'q, keyin yana bitta qaysir bittasiniki yo'q. Mana shuniki yo'q bo'lsa kerak, adashmasam. Xullas, demak, yemda turgan variant. Ha, 5 oydan beri yem yeb turgan. Badani yaxshi. Qassob akalar ko'rishsa, qassoblar ham tushuradim Alloh. Nechi kilodan naqasi bor? Kilasimi yoki men to'g'risi xunajilar deb? Men ham kilaga tushunmayman-da, to'g'risi. Kilaga tushunganasi bo'lsa, shunchadan kila chiqadi yoki shunchadan go'sh qiladi desa. Xo'p, 130 kelaversa kerak. Mana shu holatda endi kim qancha ko'rsa ko'raverdi, men to'g'risi ularni so'yib hech ko'rmaganman-da. Buncha kila chiqadi deb aytsam, to'g'risi noto'g'ri bo'ladi. Mana ha, sholat. Mana birinchi bitta bo'yini o'lchab qo'yaman. Ha, shuni o'lchab qo'ying bo'yini. Arindira olamiz, ketaveramiz yana. 1.20 xotirjam tushsa kerak. Epasroqmi ka? Bu 15 atrofida ekan. Ho, 15 ekan. Mashinalar chicha kattaroq, mana shu 3 tasi. 1.15. To'g'ri, chicha kattaroq. Mana shu olasi. 1.15 dan olaversin. Ha, 1.15 ga qarashib. 1.2 santni adashib ketamiz, chunki haligi ko'z buni semiz narsa kattaga o'xshab ko'rinadi-da. Arriq narsa kichkinaga o'xshab ko'rinadi. Lekin mol yaxshi. Nechun aytam? Pulini ayting. Pulida. Rahmatjon aka, bularni. 7 million 200 ming so'mdan bir joyga bo'lsa beraman aka. 7 milliondan 200 mingdan. 72 da. Ha, 7 million 200 mingdan. 7 milliondan 200 ming o'tib beraman deb eshitdim. Aniqlik kirib ketaylik. 7 million 200 dan bo'ldi. 1 2 3 ta.
Yem ona yana 3 tasi, 6 tasi. 6 tasi getdim 200. Ha, bir joyga. Bir joyga, hop. Tafovut qanday tanlab olishga? Tafovut telefon qilsa gaplashamiz ular. Aytib qo'ying-da, balanti yo'qmi? Balanti bor, bitta ikkitasi balanti. Ayting shuni. 200 ming balantlaydi, pastlaydi qani bor. Har xil. Yo'li topishmoq qilmasin. Aytib keting. Mana ular 200 mingdan tushadi, mana ular 200 mingga ko'tariladi. To'g'risini aytib keting-da. Bo'ldi, aslida 4 tasi 100 ming, 150 mingdan qo'shilariga. Mana ular 7 million 300 da. 7 million 300 ming, 350 ming bo'ladi. Ular 71 atrofida berilaveradi. 7 million 100 ning ekalasi. Aniq aytib kelsangiz, chunki oladigan odam shuni hisobini qilib, cho'ntagiga qarab savdo qiladi-da. Mashinam lekin badani yaxshi. Badani sifati ham yaxshi. Hop, ketdik. Bu yerda 4 ta qoldi yana. Bu yerda 4 ta qoldi. Bularni ham ko'ray-ku, bular. Massini. Bular lekin endi yemagan. Bular arahroq. Buni ham kurashchi bor. Yo'q, buniki yo'q. Kurashchini chiqarmagan bo'lsa kerak. Narigilarga bor. Buni ularga bor ekan. Mana neç bulan idi abi bunlar? 2 göre ama canı 6.5 ile veremem aşı 2 göre. Bu da skatlar o zaman. 6 milyon 500 lira. Şimdi. Maşını kürekçi ilk de var. O var. Valla kabul olur ha. İkilerse? 6.5 ile ötü veremem. Hop bunu sikir. Şurayla onu acın canım. Ola la da bittas, ola bittas, istiyorum bula. Bula da rahmet dönege. 6 milyon 200 bin sonundan beri mi? Bir cüge. Buru 5. Tepper o. Buru 10 ile tepper. Ağabey mi var? Böyle çap koyayım. Özleşmeyin. Buru 5 tepper de yandı. Geçeyim abi. Uyca çarç. Böyle çap alın ki. Falan. O balant ekan. Biri 12 ekan. Bo'ldi. Bola katta hali semiz mallaganlarcha kichirga o'xshab ketdi bular. Biri 12, 6 million 200 ming so'mdan bir joyga bor-baraga ketdi. Xo'p, optimga narxi bormi? Optimga 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tasi. 7 milliondan ketaveradi optim bor-baraga bir joyga bo'lsa. Nima tushyapti? Tushyapti. Endi men to'g'risi hozir hisob-kitob qilmadim. Ko'rib turgan obunachilar baribir hisob kitob qiladi. 7 milliondan bir joyga bo'lsa, semizlari yo'q, kurayi bor, hammasi ketadi. 7 million. Buni agar yana 20 kun boqsangiz, bir joyda o'q qoladi. Mana ular o'zi yana bir oyda yetilib chiqib ketadi mana shu. 20 kun. Yetilmasa ham sal eti zo'r bo'lib qoladi-da. Bunga nisbatan aniq eti yaxshi o'q qoladi. Telefonda ayting. Telefon 50 li 301 05 06. Hurmatli obunachilar, mana shuning bilan videolarga yakun yasadik. So'zimizda, gapimizda xato ketib qolgan bo'lsa, uzr so'rab qo'yamiz. Hamma chorvasiga. Topganiga Alloh barak bersin. Like mutlaqo tekin. Like-larni ko'proq bosinglar. Mana shu like bo'ladi. Qadrlitsa bor, do'stlarga jo'natib qo'ysangiz, albatta xursand bo'lamiz. Sog' bo'ling. Kelaverasa, laykatchasini tashlab qo'yamiz, kommentariy orqali o'tib Telegram kanalimiz bor. To'g'ri adashmasam kelishingiz mumkin.